assalomu alaykum efirda amerika ovozi Washingtondan men odil ro'zaliyev so'nggi bir necha yillarda to'y marosimlarini videoga tushirishda love story janri ommaviylashgan musiqali klip kabi ishlanadigan qisqa videolarda ikki yoshning tanishgani aks ettiriladi sevgi hikoyasi kuylanadi ba'zi video ustalarining ishi gollivud filmlari treylerlariga o'xshab ketadi

Thinking, to'y videolarida haqiqiy odamlar haqiqiy voqealar hikoyalar professional tarzda suratga tushiriladi deydi lave story televideniyasi asoschisi rechel silver onlayn kanal yuqori sifatli to'y videolarini namoyish etadi thousand... butun dunyodan minglab videolar kanalimizga yuklanadi deydi u kanalni kim tomosha qiladi o'zlari tanimagan odamlarning to'y videolariga kimlar qiziqadi Many of our viewers tomoshabinlarimizning aksariyati reality shoularda katta bo'lgan muhabbat haqidagi ko'plab ko'rsatuvlarni internetda tomosha qilishga o'rgangan odamlar lave story janrida 2 yoshning qanday tanishgani bir birini qanday sevib qolgani tasvirlanadi ularning do'stlari va oila a'zolari bilan suhbatlar bo'ladi deydi Rachel silver Love story kanali turmush qurmoqchi bo'lgan odamlarga to'yni qanday rejalash haqida ham ma'lumot beradi unda namoyish etilayotgan har bir videoda to'yxonalar gulchilar kelinlik libosini sotuvchi do'konlar haqida ma'lumot beriladi jennifer Thompson to'y videolarni oladigan kompaniyaga egalik qiladi unga ko'ra kanalning internetdagi sahifasi biznesiga katta yordam berdi. Ular ishlarimizni keng ommaga ko'rsatib bizga yangi mijozlar keltiradi deydi u mm -hmm. kanal asoschisi raychel silver o'z to'yining videoga tushirilmaganidan afsusda yillar o'tib bunday videolarning ularda tasvirlangan oilalar uchun qadri oshadi friends... u. ularga qadrdon bo'lgan oila a'zolari do'stlarning hammasi bir joyda tasvirlanadi dedi silver odil ro'zaliyev Washington.